sifati kafolatlanmagan va qalbaki dori vositalari inson salomatligiga jiddiy xavf soladi. Bu borada bojxona organlari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda sifati kafolatlanmagan dori vositalarini chetdan noqonuniy olib kirilishi, ichki hududda tayyorlanishi va aylanmasiga qarshi tezkor tadbirlar o'tkazish orqali qarshi kurash olib borilmoqda. Jumladan, Farg'ona viloyat bojxona boshqarmasi, kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi hamda viloyat davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda Qo'qon shahrida ushbu yo'nalishda navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor qidiruv tadbiri davomida mazkur shahar hududida harakatlanayotgan fuqaro boshqaruvidagi Nexia rusumli avtotransport vositasi to'xtagan vaqtda ushlanib, xolislar ishtirokida belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasida tegishli hujjatlari bo'lmagan 2400 donaga yaqin dori vositalarining qutisi, yorlig'i va yo'riqnomalari borligi aniqlandi. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirilib, Namangan shahrida yashovchi fuqaroning yashash xonadoni ham belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganida 69 ta qutilarda jami 6900 dona. Sifati kafolatlanmagan va yaroqlilik muddati 2021 yilda tugagan dori vositalari hamda qalbaki dori vositalarini ishlab chiqarish uchun tayyorlab qo'yilgan 240 dona dori vositalari yo'riqnomalari va 3050 dona dori vositalari qutilari noqonuniy saqlab kelinayotgani aniqlandi. Hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida umumiy qiymati 142 million so'mlik 6900 dona muddati o'tgan dori vositalari hamda ushbu dori vositalarini qayta qadoqlash uchun 3300 dona qadoqlash qutisi, yo'riqnomasi va yorliqlar borligi aniqlandi. Ayni damda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Muhammad Sidiq Usmonov, Ruxsor News informatsion dasturi uchun maxsus.